Alfraganus University Hospital. Sog'ligingiz ishonchli qo'llarda. Alfraganus University Hospital zamonaviy tibbiyot markazi bo'lib, bemorlarga eng yuqori darajadagi xizmatlarni taklif etadi. Bizning klinikamizda koreyalik shifokor, xalq tabobati bo'yicha tajribali mutaxassis Mister King janoblaridan bepul ko'rik tashkil etilmoqda. Shuningdek, malakali xorijlik shifokorlar, mahalliy professor doktorlar xizmati, zamonaviy fitness zallari ham mavjud. Yotib davolanish uchun barcha sharoitlar, qulay va zamonaviy palatalar, toza va shinam muhit, parhez ovqatlanish va to'liq tibbiy kuzatuv kafolatlanadi. Keng qamrovli tibbiy xizmatlar, profilaktik ko'riklar, laboratoriya tahlillari, jarrohlik amaliyotlari va reabilitatsiya xizmatlari bir joyda. Mehribon va e'tiborli hamshiralar har bir bemorga individual yondashuv, g'amxo'rlik va iliq munosabat ko'rsatadi. Malakali va tajribali shifokorlar, o'z sohasining yetuk mutaxassislari kasalliklarni erta aniqlash, aniq tashxis qo'yish va samarali davolash uchun xizmatingizda. Bizning afzalliklarimiz: eng yangi tibbiy tekshiruv uskunalari, klinikamiz eng so'nggi avlod zamonaviy apparatlari bilan jihozlangan. Rentgen, MRT va boshqa turli laboratoriya tekshiruvlari eng ilg'or texnologiyalar asosida amalga oshiriladi. Bizning klinikamiz so'nggi avlod tibbiy texnologiyalari bilan jihozlangan bo'lib, diagnostika va davolash jarayonlarini aniq, tezkor va samarali bajarish imkonini beradi. Alfraganus University Hospital eng yangi texnologiyalar, yuqori malakali mutaxassislar va bemorlar uchun qulay muhitning mukammal uyg'unligi.